Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana transformer deganlarimiz tayyor bo'ldi. Uni ichini размер lariga kelsak, ichini размер i 1,40, joy egallashi 1,75 joyga tushadi. Endi funksiyalarini ko'rsatib o'tamiz. Mana yosh bolalar ham bemalol ishlatadi, xudo xohlasa. Bu stol bo'lgan holatlari, stolning размер lari 68 ga 1,71. Bu yakka спальный holati. Bu спинка larni yotqoq holatda turishi и sal tikkaroq holatda turishi. O'tirib yosh bolalar bemalol foydalansa bo'ladi. Choy ichishlarga ham, dars qilishlarga ham qulay inshaalloh. Ishlashlari juda yengil. Yog'ochlar 100% сосна bo'ladi, mexanizmlar российский mexanizmda bo'ladi. Bu mana спальный bo'lgan holatlari. Endi shu holatda размер lari 1,40 ga, uzunasi 2 metr bo'ldi. Asosiy mana mexanizmlarga e'tibor berib qo'yamiz. Российский eng yaxshi mexanizmdan bo'ladi, xudo xohlasa. Kimga shunday sifatli mebellar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaveramiz.